Bugungi manzilimiz yurtimizning go'zal go'shalaridan biri bo'lgan Bo'stonliq tumani. Toza havosi va tabiati bilan ko'pchilikni o'ziga jalb qilgan. Go'zal go'shada tayyorlangan taomlar qanchalik mehmonlar ko'nglidan joy oladi. Buni esa ko'rsatuv davomida kuzatamiz. Assalomu alaykum. Olov pazanda ko'rsatuvining 78-chi mavsumi. 3-chi ishtirokchisi Ziyoda. Men bugun mehmondorchilik men uyimda bo'ladi. Shirin taomlar qilish uchun, bozorlik qilish uchun keldik. Bozor qilishni boshladik. Kartoshkadan 4 ta kartoshka olamiz. Yashil bulg'or qalampiri. Yumanga yuqasi ketdi. Piyoz sabzi. Bitta chesnok olamiz. Bu salat bargi boshqa yo'qmi? Mana bu damashna qaymoqlari. Bir varası mı? İriydiğen kerek. Ana çin takır bulmasın tamam cüde. İriydiğen tamam takır bulmasın fakat. Yok ana kaki salat ki doğru şeker. Üstü geyim çıkarlattı. Al ana kaki tamam takır mısın? Düdlen ya ana kaki var mı kalbasız? Ha kapçonlu. Bundan hem küçük inara var mı? Unda mamunda kesib bering. Ha, o'shancha kesib beraveraman. Qiyma berib yuborasiz, farsh. Yo'qsiz. Bitta alohida 400 gram tortib berasiz. Keyin yana alohida 400 gram tortib berasiz. Bo'ldi, berib yuboring. Filtrlangan sut olamiz. Mayonez ham olamiz. Taomlarim uchun magiz ravonlardan xarid qilamiz. Aziz bekajonlar, sizlarga ham magiz ravonlardan tavsiya etaman. Ziravorlar qatiga mana tekin ziravorlar. Vanilin olaman. Uchta vanilin oldim. Mana aziz muxlislar, bozorligimni tugatib bo'ldim. Endi shirin ovqatlar qilib, mehmonlarni kutib olamiz. Mehmonlarimiz uchun Piala Goldning qora choylaridan xarid qildik, chunki Piala Goldning ko'k choylari uyimizda bor. Uyimizda katta bozorlikni qaynonam bilan xo'jayinim qiladilar. To'rt netsam birinchi marta bozorga chiqishim. 13 daqiqada bozorlikni qilib bo'ldim va 349 ming pul sarfladim. Yana bir bor assalomu alaykum. Bugungi mehmondorchilik uchun taomlarni tayyorlashni boshladik. Oshxonadagi ishimni kutilmagan mehmon salati bilan boshlayman. Salatimizni birinchi bo'lib dudlangan kalbasani to'g'rashdan boshlaymiz. 250 gram ishlatamiz. Kalbasamizni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Hali yangi kelin ekansiz. Kelinlik uyingizda oshxonada ishlash qiyin bo'lmayaptimi? Yo'q, birinchi kundanoq o'rganib ketdim. Oshxonani o'zimnikidek qilib oldim. Shu kungacha qaysidir taomingiz o'xshamay qolmadimi?
Hozircha o'xshamagan taomim bo'lmagan. Chunki oshxonada bitta o'zim ishlashni yaxshi ko'raman. Yonimda hech kim bo'lmasa, ovqatim yomon chiqmaydi. Ana endi pishlog'imizni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Endi konservalangan qo'ziqorinlarimizni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Endi bodringimizni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Endi navbat qaynatilgan tuxumlarimizga, tuxumlarni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Ham to'g'rab oldik. Endi mehmonlarimiz kelganda mayonezni aralashtirib yonlarga tortiq qilamiz. Mehmonlarimiz kelgandan keyin ana qilmaymanda mayonez solib aralashtirib. Nima dedim? Nimada to'xtatdim? Mehmonlarimiz kelgandan keyin mayonez solib aralashtirib, ularni oldiga tortiq qilamiz. Hozircha xalajinikka qo'yib turamiz. Kutilmagan mehmon salatini tayyorlash menga qiyinchilik tug'dirmadi, chunki bunga juda ham oson masalqa ketadi. Shuning uchun ham nomi kutilmagan mehmon deb nomlanadi. Tezroq tayyor bo'lishi uchun kutilmagan mehmonlar kelib qolganda tezroq tayyor bo'ladigan salat bo'lganligi uchun sizlarga ham tavsiya qilaman. Bu salatdan tayyorlab ko'rishingizni, chunki tezroq tayyor bo'ladi. Mana endi navbat shirinligimizni, biskvitini tayyorlashga ham keldi. Endi tuxumlarimizni sarig'idan oqini ajratib olamiz. Biskvit uchun 12 ta tuxum kerak bo'ladi. Mana 12 dona tuxumni ham chaqib oldik. Endi uni oqarguncha to'xtang. Endi uni mikserda oq ko'pik bo'lguncha ko'pirtiramiz. Mana tuxum oqlarini ham bezak holatiga keltirib oldik. Ana endi 12 qoshiq shakarimizni ham asta-sekinlikda solib aralashtirib olamiz. Endi navbat tuxum sarig'iga ham yetib keldi. Bitta-bittadan solib aralashtirishni boshlaymiz. Mana tuxumimizni sarig'ini ham qo'shib oldik. Endi navbat unimizga keldi. Unimizni ham 12 qoshiq solib, sekin-sekin aralashtirishni boshlaymiz. Endi bu massamizga 1 choy qoshiq vanilin sovuramiz. Va aralashtirishda davom etamiz. Tayyor bo'lgan massamizni listga solib olamiz.
tayyor bo'ldi. 180 gradusda 45 daqiqaga qo'yib pishirib olamiz. Mana biskvitlarimizni ham duxovka pechlariga qo'yib oldik. Endi navbat tiftel sho'rvamizga. Tiftelli sho'rvamiz uchun masalliqlarni to'g'rab olamiz. Birinchi bo'lib piyozni to'g'rab olishdan boshlaymiz. Xonadonga kelin bo'lib tushganingizdan so'ng kech uxlab qolgan kuningiz bo'ldimi o'zi? Bo'lgan uxlab qolgan kunlarim. Qaynanam yaxshiligi uchun indamaydi. Piyozimizni ham to'g'rab oldik, endi buni likopchaga solib olamiz. Endi kartoshkalarni ham turburchak shaklda to'g'rab olamiz. Mana kartoshkamizni ham to'g'rab oldik. Sabzimizni ham xuddi kartoshkaga o'xshab yirik holatda to'g'rab olamiz. Mana sabzimizni ham to'g'rab oldik. Endi bir dona bulg'or qalampirimizni ham to'g'rab olamiz. Qizil, yashilida. Bu joyni kesib tashlaysiz. Tegmaganiga ketamiz. Mahsulotlarim ham tayyor bo'ldi. Hozir qozonga o'simlik yog'idan solib, ketma-ketlikda qovurib olamiz. Mana qozonimizga yog'ni ham solib olamiz. Qizib turgan yog'imizga piyozni solib, qizarguncha qovurib olamiz. Piyozlarimiz tillarangga kirguncha qizartirib olamiz. Endi sabzi bilan bulg'or qalampirni sorib qovurib olamiz. Ana endi kartoshkamizni ham solib qovurib olamiz. Mana tovamizni ham qovurib oldik. Endi navbat suvga suv solib qaynatib qo'yamiz. Chotki sho'rva bo'ldi. Mana sho'rvamizga ham suvni quyib oldik. Endi boshqa ishlarimni davom ettiraman. Sho'rvamiz uchun tiftelchalarni ham tayyorlab olamiz. Birinchi bo'lib idishimizga 400 gram qiymani solib olamiz. Endi avvaldan tayyorlab olgan 100 gram guruchimizni ham solib olamiz. Endi piyozni ham solib olamiz. Qirg'ichdan chiqarib olgan edim. Endi tabga ko'ra tuz solib olamiz. Mana masalliqlarimizni ham solib oldik. Endi buni yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi qiymamizga bir dona tuxumni yarimini solib aralashtirib olamiz. Masamizni yaxshilab aralashtirib oldik. Endi tiftelchalarni tayyorlashni boshlaymiz. Qolgan tiftelchalarimizni ham xuddi shu shaklda tayyorlab olamiz. Mana tiftelchalarimiz ham tayyor bo'ldi. Tamlari singuncha muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Endi asosiy taomni tayyorlashni boshlaymiz. Men asosiy taomga koftokchali gulyashni tanladim. Endi uni tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun bizga
qiyma kerak bo'ladi. Buning uchun bizga 400 gram qiyma kerak bo'ladi. Vaqtdan unumli foydalanish uchun qirg'ichdan chiqarib olgan piyozlarimizni solib olamiz. Ana endi masalig'imizga 10 dan ortiq sabzavotlarni va ko'katlarni o'zida mujassam etgan magi ziravorlarni solib olamiz. Magi ziravorlardan har doim taom tayyorlaganimda foydalanaman. Sizlarga ham tavsiya etaman. Endi ozgina tuxum qo'shib aralashtirib olamiz. Mana magi ziravorlardan ham qo'shib aralashtirib oldik. Ana endi buni koftokcha shaklida dumaloqlab olamiz. Qolganlarini ham shunaqa tarzda tayyorlab olamiz. Qiymali koftochamiz tayyor bo'ldi. Mazalari bir-biriga o'tish uchun xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Va shirinligimizni kremini tayyorlaymiz. Hayajonlanganimdan shirinligimizni kremi uchun qaymoq o'rniga qatiq olib qo'yibman. Hozir do'kondan qaymoq olib kelgunicha tvorogni yaxshilab mikserlab olaman. Buning uchun bizga 400 gram tvorog kerak bo'ladi. Kremimiz uchun 250 gram to'ldirilgan sut qo'shib olamiz. Endi yaxshilab aralashtirib olishni davom ettiramiz. Do'kondan qaymoq olib kelishguncha men asosiy taom koftokchalarni bulyashini tayyorlab olaman. Birinchi bo'lib sabzimizni mayda shaklda to'g'rab olamiz. Ana endi taomimiz uchun 2 ta sarimsoq piyoz to'g'rab olamiz. Mana sarimsoq piyozni to'g'rab oldik. Endi piyozimizni ham to'g'rab olamiz. Mana piyozimizni ham to'g'rab oldik. Endi bu masalliqlarni qovurib olamiz. Mana endi hozir qiymali koftokchalarimizni qovurib olamiz. Koftokchalarimizni ham qizartib qovurib oldik. Uni endi niqobchaga olib, bulyashimizni tayyorlashni boshlaymiz. Endi bulyashimizni tayyorlab olamiz. Birinchi bo'lib piyozimizni qovurib olamiz. Piyozlarimiz ham tillarangga kirib oldi. Endi sabz bilan sarimsoq piyozimizni ham qovurib olamiz. Mana sabzimiz bilan sarimsoq piyozimizni qovurib oldik. Endi bir qoshiq un solib aralashtirib, tomat solib, bir qoshiq un solib olamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Tomatimizni ham bir qoshiq solib olamiz. Mana tomatimizni ham solib qovurib oldik. Endi suv solib qaynatib qo'yamiz. Bulyashimizni
go'shtimiz 10 daqiqada qaynaydi va koftokchalarimiz solib dimlab qo'yamiz. Asosiy taomim koftokchali gulyash. Uni tayyorlashda qiynalmadim, lekin birinchi marta tayyorlab ko'rishimdi. Tayyorlanish jarayoni menga qiyinchilik tug'dirmadi, chunki juda ham oson taom ekan. Shunday bo'lsa-da, hayajonlanganim uchun biroz vaqt ko'p ketdi. Bu taom kutganimdan-da a'lo chiqdi. Tiftel sho'rvamiz ham tayyor bo'lay deb qoldi. Endi unga magi ziravorlaridan solib olamiz. Sho'rvamiz uchun mol go'shtli magi ziravorlaridan solib olamiz. Men har doim magi ziravorlaridan foydalanaman. Sizlarga ham tavsiya etaman. Tiftel sho'rvani tayyorlashda qiynalmadim, chunki bu sho'rvani uyimizda har doim tayyorlab turaman. Sho'rvani shoshilib tayyorlaganim uchun ozgina ko'nglim to'lmadi. Mana oshxonadagi barcha taomlarimni ham tayyorlab oldim. Qizlarimizni kutib olishga tayyorgarlik ko'raman. Oshxonada taomlar tayyorlashda qiynalmadim-u, lekin shirinlikni birinchi marta tayyorlaganim uchun meni vaqtimni ko'proq oldi va menga qiyinchilik tug'dirdi. Shunday bo'lsa ham shirinligim yaxshi chiqdi. Oshxonada bugun 2 soat 22 daqiqada bo'ldim. Berilgan vaqtdan 2 daqiqa o'tib ketdi. Ozgina hayajonlandim va qo'rquv bo'ldi. Shuning uchun biroz kech qoldim. Mehmonlarimiz uchun Piala Gold qora va ko'k choylardan damladim. Ketdik ularga olib kiramiz. Yo'l yurdim, yo'l yursam ham mol yurib va nihoyat Bo'stonliqqa yetib keldim. Assalomu alaykum, sevgili telekanalda Olov Pazanda reality show'sining 78-chi mavsumi va bizda 3-chi kun va biz mehmonda Ziyodaxonning xonadonlaridamiz. Assalomu alaykum qizlar. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Kayfiyatingizlar? Albatta, a'lo darajada. Juda ham yaxshilandim. Hammalarni to'la to'kis ko'rib turganimdan juda ham xursand bo'ldim. Xormi endi go'zallik? Charchab qolmadingizmi? Hammasi joyida, rahmat. Yig'ishtirib oldingiz. Shunday. Ertalab necha turdingiz? 6. 6. Ertalab 6da turdingiz. Juda ham yaxshi. Kechqurun nechada uxladingiz? 9. 9. Maqtasiz, yashang. Xo'sh qizlar, boshlaymizmi? O'zim o'rganishlardan. Keling, Ziyodaxon. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom, go'zalim. Xush vaqt bo'ling, voy do. Charchamadinglarmi? Yaxshi yetib keldinglarmi? Endi ko'rasiz bu go'zalligingizni. Voy bu, ko'yningiz yarashib turib kiyvasizdi. Xormang, Ziyodaxon. Xush vaqt bo'linglar. Bo'stonliq jaydari qizidan jaydari taomni tayyormi? Albatta tayyor. O'zim o'rganishsizdan. Xo'sh, endi bir axborot beringchi. Necha soatda tayyorladingiz? Necha pul ketdi? Necha daqiqada bozorlik qildingiz? Bozorlik qilishimga 13 daqiqa ketdi. 349 ming pul ishlatdim. 2 soat 22 daqiqada tayyorlab bo'ldim. Yashang. Nega unaqa o'tib ketib qoldingiz? Shunaqa zo'r taomni tayyorladingizmi deyman-da, tayyorlash kechasini cho'zilib ketib tayyorlanish jarayoni. Bu ko'rsatuvda birinchi marta qatnashayotganim uchun juda ham hayajon bosdi. O'shaning uchun sal qinoq qildim, lekin taomlarim shirin chiqdi degan umiddaman. Va hammasi tayyor. Tayyor. O'zim o'rganishsizdan. Xo'sh, Ziyodaxon, kayfiyat ko'taring. Lekin shuni ham aytib o'tishimiz kerak, bu ko'rsatuvning o'ziga yarasha qonun qoidasi bor. Sizdan umumiy balingizdan bir baho ayrıladı çünkü vaqtdan o'tib ketib qolibsiz go'zalim. Lekin kayfiyat tushirmaymiz. Ishonaman, qoyilatgansiz hammasini. Bo'ldi go'zalim, bo'lmasa men sizni ko'p tutmaydi, borib soatga tayyorgarlik ko'ravering. Piala Gold choylardan esa bugun men yana sizlarga o'zim qo'yib beraman, o'zim o'rgating. Xo'sh go'zalim, bo'lmasa choyninglarni meni yonimga bering. Bering o'zimga. Yashang. Siz bemalol borib soatga tayyorgarlik ko'ravering go'zalim. Yaxshi o'tirib turinglar.
Xo'sh, kimga ko'k, kimga qora uzum o'rgilaysiz sizlardan? Menga ko'k. Sizga ko'k, xo'p bo'ladi. Qolganlarchi? Menga ham ko'kidan. Uzum o'rgilaysiz sizgacha? Menga ham ko'k. Sizgacha? Ko'k choy ichgim keladi. Voy, uzum o'rgilaysiz sizlardan. Ko'k choy ichsanglar, men mana ko'k choy quyaman sizlarga. Men o'rnimdan turib uzataman sizlarga. Ola qolinglar qizlar. Kelinglar, paytim ismi tushib ketdi. O'zi aylanib olib berishim kerak-da, o'zi qonun qoidasi bo'yicha. Shuna qilishim kerakmi-da? Rahmat sizga. Bizim o'rgilaysiz sizlardan. Bizaga o'tirib uzatsangiz ham bo'lar. Voy, rahmat. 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 Qizlar olinglar. Xo'sh, qizlar kelinglar. Saatimiz kelguncha men bugun bir sizlarni suhbatingizni olay. Xush kelibsizlar. Voy, dad, xush vaqt bo'lsin sizga. Aziz mehmonlarim, kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshimi? Hozircha yaxshi. Endi bilmadi yo'q. Soat yetib ko'rsak bilamiz kamchiligini, go'zalim. Uzum o'rgilaysizdan chaqqon bo'lib olib kelsangiz-da. Yashang, Ziyodaxon. Saltimizan nomi. Kutilmagan mehmon. Voy dod. Kechasi qanaqa soat yuvdik? Mehmon bob. Mehmon bob. Bugun kutilmagan mehmon. Demak, soatimiz nomi kutilmagan mehmon. Bizlar kutmoqmi deysiz? Kutganman. Shu salatni tayyorlagim keldi. Shu salat tayyorlagim keldi. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, ortiq savol bermayman unda sizga. Qizlar yoqimli ishtaha, sizga ikkinchi taom uchun bemalol ruxsat bor. Tayyorgarlik ko'ravering, go'zalim. Sizlarga ham yoqimli ishtaha. Rahmat, go'zalim. Rahmat. Qizlar non yeydiganlar bo'lsa, kim dietasini buzmoqchi bo'lsa, sindirib bemalol yeyishingiz mumkin. Olinglar yoqimli ishtaha. Bir xil to'g'rabdilar. Sizga yoqdimi? Menga yoqdi. Qani endi ko'rsalam. Hozir men hammaga tushunmadim-da yozib. Ozgina keyin so'rayman. Xo'sh, qizlar fikringiz bo'lsa, go'zalim, bormi kamchilik topdingizmi? Kamchilik yo'q, chiroyli yopib kirdilar. Bir xil to'g'ralgan. Menga yoqdi. Mazalari ham yaxshi, bir-biriga o'g'illashgan. Kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q, sezmadim. Yoqimli ishtaha oling, go'zalim. Ustoz, kamchiligi yo'q, hammasi me'yorda, yaxshi. Qanaqa to'g'ralishlari, qanaqa to'g'ralishlari chiroyli. Mayonezlari me'yorida. Keyin ayb topdingiz bugun? Yo'q, ayb yo'q. Balkim bordir aybi. Balkim hozir aytolmayotgandirsiz, xijolat bo'yotgandirsiz. Ayniqsa xijolat bo'yicha siz chempionsiz. Shuncha aytolmasizki, bordir balkim aybi. Yo'q, yaxshi. Aniq. Aniq. Xo'p, yoqimli ishtaha unda sizga. Nima deyapti salatimiz? Menga yoqdi, faqat mayonez sal ko'p yoqildi. Mayonez sal ko'proq yoqildi. Menga shunaqa tushib qoldimi? Lekin yaxshi mazasiga gapiyo. Ta'mi juda ham yaxshi. Yoqimli ishtaha. Nafruzxon. Menga ham juda ham yoqdi salatlari. Faqat yana pishlog'i men uchun ozgincha taxirlik qildi. O'zlari chiroyli, ko'rinishlari chiroyli. Oldin yeb ko'rgansiz bunaqa salat? Yo, birinchi marta. Yeb ko'rganman. Yeb ko'rgansiz. Xo'sh, demak pishloqni siz fikringizcha noto'g'ri tanlagan bo'lasiz. Shunday. Tushunarli. Qizlar hammangizga yoqimli ishtaha. Men esa navbatni ikkinchi taomga beraman. Salat hali yeb ko'rganim yo'q. Bahoni qizlarni o'zi berishadi. Kutilmagan mehmon salatini chiroyli olib kirdilar. Hamma mahsulotlari bir-biriga uyg'unlashgan. Faqatgina mayonezlari ko'p bo'lib qolgan, lekin buni men inobatga olmayman. Kutilmagan mehmon salati yaxshi, chiroyli tortilgan, ta'mlari yaxshi, hammasi me'yorida to'g'ralgan. Kamchiligi yo'q. Menga juda ham salat yoqdi, ko'rinishlari. Faqatgina pishloqni ozgina nordon ta'mi bor ekan, salatga chiqib, ozgina ta'mini o'zgartirganini hisobga olmaganda, salat juda ham chiroyli va mazali. Kutilmagan mehmon salatini tortilishlari juda ham chiroyli bo'ldi. Biroz mayonezini ko'p savorganlar. Xo'sh, qizlar, ikkinchi taom kirguncha men sizlar bilan bir pas suhbatlashsam. Kim yoshligida qaysi kasb egasi bo'lishi xohlagan va niyatiga yetdi, kim yetolmadi, kim qaysi kasbda ketdi? Xo'sh, kimdan boshlaymiz? Nilafur, sizdan boshlayman, go'zalim. Yoshligingizda qaysi kasb egasi bo'lmoqchi edingiz va hozir qaysi kasb yo'nalishida ketyapsiz? Men yoshligimda birinchi yurist bo'laman deb orzu qilardim. Ayt, aha. Har doim yuridikaga qiziqib, o'sha sohasiga oid kitoblarni o'qib, maktab vaqtlarida ham o'sha huquqshunoslik bo'yicha olimpiadalarga qatnashib yurardim. Xo'p. Va keyinchalik katta bo'lganim sayin ota-onamni raylariga qarab, o'qituvchi bo'la qolgin degan gaplarga quloq solib, ingliz tili o'qituvchiligini tanlaganman. Umr yilingizda
Demek gelecekte İngiliz tili o'qituvchisi bo'lasiz, zan ustoz bo'lasiz. Albatta. Juda ham yaxshi. Aynan o'qituvchi bo'lish niyatim yo'q, lekin tarjimon bo'lishi mumkin. Ha, hozir qattiq qotiningiz esmashib qoldi, uzr. Hozir Nizomiy nomidagi Pedagogika universiteti xorijiy tillar fakultetida 4-chi kurs talabasiman. Ay, o'zim o'rganay sizdan de, havasim keldi. Chunki bu kasb egallash uchun men bilaman, juda ham ko'p o'qish kerak. Qiynamasin, charchab qolmaysizmi? Onsora kasb talasangiz bo'lardi, masalan, deylik, chevarchilik. Yaxshi kasb, hunar ya'ni. Uyda o'tirib chaqir-chaqir, chaqir-chaqir bu kasb uchun juda ham ko'p o'qish kerak emasmi? To'g'ri, o'qish kerak, lekin hamma kasbni ham o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Yashang, chiroyli gap bo'ldi shu. Oxirida juda ham chiroyli gap qilib, og'zimga qopqoq qildingiz. Bo'ldi, gapira olmayman bu gapdan keyin. Juda ham yaxshi va niyatlaringizga yetishingizni. Rahmat. Kelajakda zo'r tarjimon yoki zo'r ustoz bo'lishingizni tilab qolaman, go'zalim. Katta rahmat. Xo'sh, gapira qoling, go'zalim. Pirpirat turibsiz, mendan so'raysizmi deb. Men ham yoshligimda o'qituvchi bo'lishga juda ham qiziqqanman. Bu kasb tanlashdi. Uydagilarim rosa ham qiziqtirishgan, lekin bu kasb tanlaganman va maktabda ham ishlaganman. O'qituvchi bo'lib. O'qituvchi bo'lib. Hozirgi kunda? Hozirgi kunda endi oilali bo'lganim sababli yosh bolam bor, uy bekasiman. Uy bekasisiz. Ya'ni qaysi soha bo'yicha o'qidingiz? Boshlang'ich o'qituvchilik. Juda ham yaxshi. Va niyatingizga yetdingiz, orzularingiz amalga oshdi. Ustoz bo'lib 1-2 oy bo'lsa ham ishladingiz. Ishladim. Ustoz bo'ldingiz. Keyin sekingina erim maktabida o'qishni boshladingiz. Juda ham yaxshi. Demak, bolaligingizdan maqsadda o'zingizga to'g'ri qo'yib, niyatingizga yeta oldingiz. Niyatimga yeta oldim. Juda ham yaxshi. Farzandlar katta bo'lgandan keyin uyda o'tirasizmi yo'q, ishga tushish niyatingiz bormi? Xo'jayinim nima desalar shu. Yoshligingizdan orzu qildingiz, erishdingiz. Nega ishlatmayman desalar ishlamaysizmi? Yo'q, ularning rayi qarormi? Ular nima desalar shu. Yashang, o'zim o'rganay sizdan. Oilaviy baxt, ishlaringizni rivojlantirib qolaman, o'zim o'rganay. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Rahmat, yaxshi. Aylanay o'zim sizdan. Taomlarim yoqyaptimi? Hozircha salatingiz yoqyapti. Endi taomingizni yeb ko'rmadim. Qaynab ketibdi, uzum o'rgilar qaynoqqanaqa olib kirdingizmi? Charchamadingizmi Ziyoda? Yo'q, rahmat. Ziyodaxon, sizga yana bitta iltimos bor. Uni oldindan ichishimdan oldin, demak, bu taomimiz nomi tiftel sho'rva. Tiftel sho'rva o'zimiz. Juda ham yaxshi qilibsiz. Yaxshi narsa tanlabsiz. Men uchun qolganlar fikrini bilmadim. Yeb ko'rib ta'miga baho beramiz. Siz bo'lsa, iltimos shu ikkita choyragingizni olib ketib, ko'ki bilan qorasidan damlab keling. Qolmadi choyimiz. O'zim o'rganay. Xo'p bo'ladi. Qizlar, sizlarga yoqimli ishtaha. Rahmat. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Non yedinglar yo'qmi? Ne yemayapsizlar non? Sindirib bersangiz yeymiz endi. Sindirib beraymi o'zim? Kelinglar, xijolat bo'lsin shekilli. Bizga yeyishga qo'yilgan buni. Olinglar, yoqimli ishtaha. Xo'sh qizlar, nima deb atasiz tiftel sho'ramiz? Tiftel sho'rva yaxshi olib kirdilar, chiroyli. Faqat yog'liroq, tomatlarini ko'p solib qo'yibdilar. Shu sababli menga nordonli qildi. Tuzi ta'mi? Tuzlari joyida, faqat shu yog'li nordonroq ta'm berdi. Tushunarli. Yoqimli ishtaha. Go'zalim, menga ham shu tomatlar ko'p bo'lgan. Keyin unaqa sal sho'rroq. Sal sho'rroq. To'g'risincham uni men ham sezdim, shuning uchun ortiqcha gapira olmayapman. Xo'sh, go'zalim, siz nima deysiz? Menga tortishlar yoqdi, faqat sal sho'rli qildi. Sal sho'rli qildi. Tomatingiz ancha ko'p bo'lganmi? Ozgina ko'p bo'lgan. Ozgina ko'p bo'lgan. Nanaqasiga o'xshab qolgan deb. Badlivaga. To'g'ri. Lavros? Menga ham ko'rinishlari chiroyli. Ozgincha yog'i ko'pligini va tomati ko'p bo'lib ketganini hisobga olmaganda. Qolgani joyida. Qolgani joyida. Juda ham yaxshi. Xo'sh qizlar, sizlarga yoqimli ishtaha, ishni davom ettiringlar. Men esa navbatni 3-chi taomga beraman. Tiftel sho'rva juda ham chiroyli olib kirdilar. Kartoshkalari, sabzilari bir xil to'g'ralgan. Pomidor pastasi ko'p solib yuborilgan sababli sal nordon ta'm berdi. Shu sababli buni men xatolikka olaman. Tiftel sho'rva sal sho'r bo'lib qolgan. Keyin pomidor pastasini ham sal ko'proq solib yuborgan. Shuning uchun sho'rva nordonroq bo'lib qolgan. Tiftel sho'rvada ozgina yog'i va pomidor pastasi ko'payib ketgan.
Shorvada tuz ozgina ko'payib ketgan. Men tuzni me'yorda iste'mol qilaman. Seftir shorvani tortishlar juda ham chiroyli, lekin menga tuzi ko'plik qildi. Men tuzni me'yorda iste'mol qilaman. Shuningdek, pomidor pastasini ham ko'p sovib yuborganlar. Shuning hisobiga sal taxirob olib qo'yam. Seftir shorvani ichib ko'rdim, mazasi o'zimga yoqdi. Kamchilik topmadim. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Zerikmasdan yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. O'zingiz qiynalib qolmadingizmi? Yo'q, rahmat. Oh, qaynoqqina olib kirsa-da bu qiz hamma ovqatlarimdek. İşte qochirib ketibdi bu yoqa qizlar. Go'zallikka qara bu, go'zallikka qaranglar sizlar. Oh, bu go'zallikka qaranglar. Xo'sh, nomi bilan, ko'rinishi bilan o'zi qush uyasi, adashmasam ha? To'g'risini aytsam, bu retseptni o'zim xayolimga keldi, lekin internetda ko'rmaganman. O'shaning uchun gulyashli koftokchalar deb nomladim. Gulyashli koftokcha. Juda yaxshi. Bu taomimga mangi ziravorlaridan foydalandim. Tanovul qilib, ta'miga baho berasizlar. Shuning uchun xushbo'y kelyapti, deng. Albatta. O'zim o'rganasiz. Sovutmaymiz qizlar, hammalarga yoqimishda xava sizga meni eng yaxshi ko'rgan joy yetib keldi. Shirinlikka bemalol tayyorgarlik ko'ravering, xo'p? Yoqimli ishtaha. Qolmasin oxirgacha yeb qo'yinglar. Xo'p bo'ladi. Eshitdinglar? Iltimos. Iltimos qildilar, bo'ldi qizlar, iltimos qildilar. Olinglar yoqimli ishtaha. Sizga qanaqa keldi, go'zalim? Sho'rro keldi. O'zim ham balki ko'rinishi gap bo'lishi mumkin emas qizlar. Chiroyli olib qirdilar. Koptokchalar sho'r desam, guruchi ham sho'r ekan. Sizlar aytganingizlar uchun men ham fikrimni aytib qo'ya qoldim. O'zim o'rganing sizlardan. Xo'sh qizlar, choydan ichib, yalg'ul choydan. Qachon qo'yinglar bosiladim, men esa navbatni shirinlikka beraman. Afsuski, asosiy taomni tanovul qilishga ulgurmadim. Bu taomga qizlar o'ziga baho berishadi. Qiymali koptokchalari sho'r bo'lib qolganligi sababli menga yoqmadi. Koptokchali gulyash koptokchasi ham sho'r bo'lib qolgan, guruchi ham. Lekin chiroyli tortiq qilindi. Asosiy taomga keladigan bo'lsak, ko'rinishi juda ham chiroyli, odamni ishtahasini ochadigan asosiy taomda tuz ozgina ko'payib ketgan, lekin juda ham chiroyli tortiq qilindi. Boshqa kamchiligi yo'q. Asosiy taomlari juda ham chiroyli, tortirishlari, ko'rinishlariga gap yo'q, lekin bu taomni ham tuzi menga sal ko'plikli qildi. Guruchni ham, teftelchalarni ham menga tuzi ko'plikli qildi. Menimcha biroz hayajonlangan bo'lsalar kerak. Ustoz gapirasizmi? Kim bo'lmoqchi edingiz yoshligingizda? Harbiyga qiziqardim onam kasbiga. Nimaga? Ichki ishlarni orzu qilganman deb bo'laman. Ya'ni ministr bo'lishni orzu qilgansiz. Do'stni aytadigan bo'lsam, o'zi etilishi boshqacha bo'ladi, lekin men ham kichkinaligimda so'rashsa, kim bo'lasan desa, ministr bo'laman derdim-da. Shu fikrimda maktabni bitirguncha ham qoldim. Lekin hech esimdan chiqmaydi, bu rahmatli. Siz bo'layman ministr bo'ladimi? Bo'lmaydi. Yo'q, men ministr bo'laman, ministr bo'laman deb. Keyin onam farmatsevtga o'qishga kirgizaman dedilar meni. Gap ustimga haqida ketdi, kim bilan tugab ketyapti. Keyin o'qimadim. Hech ham o'qimadim. Rasa takasaltin qiz bo'lganman. Har doim gap eshitirib, nuqul maktabda janjal qilib qaytib kelardim va oxirida mana senga yerga berib yuborishdi. Kirdim kollejga, kirdim bankski kollejga, kirib bank sohasi bo'yicha buxgalteriya yo'nalishida o'qidim. Erim uyda o'qidim. Shuning uchun hozir afsonasanmi deysa, afsonaman. Shuning uchun davom ettiring. Fikringizni o'zimga tiqib ketdim, ming bor uzr. Menisi bo'lmoqchi edingiz, lekin taqdir taqozosi bilan hozirgi kunda ustozsiz. O'zim o'rganingizdan. Afsonasizmi? Bir afsonaman, lekin o'zimga yoqadi kasb. Lekin hozirgi kasbingiz o'zingizga yoqadi. Juda ham yaxshi. Omad tilayman va bizda shirinlik qizlar. Xush kelibsizlar. Vaqt bo'ling. Men o'zim yordamchimizga olinglar qizlar. Juda xotir bo'ldi. Juda ham ajoyib. Men bu kichkina qulpinchalarni ko'rib, bitta sirni ochaman hozir. Ziyodaxon xonadonlariga kirganimda hovliga ko'zim tushdi. Hovlida hamma narsa bor va mana shu kichkina qulpinchalar ham hovligida pishib yotadi. Mos ketayotganda kirib yeb ketaman, ya'ni qulpini o'zimizniki. Va sizlar bu go'zallik ham ziyonimizdan joy oladilar.
Hozir shirinlikni ko'rish uchun ishtaham ochdi. Olinglar yoqimli ishtaha. Oling go'zalim siz ham. Yoqimli ishtaha hammangizga. Rahmat kattakon. Osh, shirinlik birinchi marta pishirib ko'rdingizmi yoki? Birinchi marta. Mazasiga gap yo'q. Juda ham mazali. Bu hafta qo'lingizdan ko'rmasa. Shirinlik zo'r-zo'r shirinlik ish nasib qilgan ekamangiz, chunki hali hech ham deyilgan shirinlik bo'lmadi. Hammasi voy dot deyilgan shirinlik bo'ldi. Tvorogli shirinlik, chiroyli olib qurdilar. Bezatishlari ham juda ham chiroyli. Hamma narsasi bir-biriga uyg'unlashgan. Menga shirinligi yoqdi. Kamchilik sezmadim. Desertga tvorogli shirinlik tortiq qildilar. Ular yaxshi. Mazza qilib yedim, kamchiligi yo'q. Tvorogli shirinligi menga juda ham yoqdi. Juda ham mazali bo'lgan. Uyga borib tayyorlab ko'raman. Tvorogli shirinlarga gap yo'q. Menga yoqdi, mazasi ham, ko'rinishi ham. Har tomonlama juda ham yoqdi. Tvorojniydi shirinligimni biskvitini usti sal kuydi-yu, lekin buni bildirmaslikka harakat qilgan holatda ustini sekin-astalikda olib tashladim. Bu menimcha ta'miga ta'sir qilmadi deb o'ylayman. Va ko'rinishlari ham ajoyib chiqdi, mazasi ham shunga yarasha zo'r chiqdi deb o'ylayman. Va bu shirinlikni birinchi marta tayyorladim, o'zim hayron qoldim. Shirinlikni qizlar bilan birga tanov qildik, menga mazasi yoqdi, ularga ham yoqdi degan umiddaman. Ziyoda? Ha, hozir kirayotganda aytib o'tdim, qo'lingizda hamma narsa bor ekan. Kim qaraydi, kim parvarishlaydi ularni? Uyda asosan bu ishlar bilan oyijonim shug'ullanadi, ya'ni qaynona oyijonim. Chunki bozordan sotib olgilari kelmaydi. Uy mahsulotlarini yaxshi ko'radilar. Uy sabzavotlarini, uyda o'sgan, tabiiy, vitaminlarga boy. O'zlari mehr bilan o'stirib, o'shani iste'mol qilish yaxshi ko'radilar. Uyni yaxshi ko'radilar. Juda ham yaxshi, chunki ba'zi bunga ham alohida vaqt ajratish kerak-da. Hammasining o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Ziyoda, sizga ham shu savolni beraman. Yoshligingizda kim bo'lmoqchi edingiz-ku? Va kelajakda qaysi egasi bo'ldingiz? Yoshligimdan o'zi aslida hammani havas qilgan inson deb bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Bu meni xolajonim. Xolajonim hamshira bo'lib ishlaydilar. Oliy toifali hamshira, ya'ni vayenniy formada. Vayenniy anaqada ishlaydilar. O'shanga rosa havas qilganman. Lekin u darajaga yetmasam ham, hozirda hamshira lavozimida ishlayman. Voy o'zim o'rgilay. Demak, yoshligingizda orzu qilgan kasbingizga qaysidir ma'noda bo'lsa ham yetgansiz. 10 balli sistemada 8 ball qo'yaman Ziyodaxonga. Teftir sho'rva va asosiy taomlarda kamchilik bo'lganligi uchun ularga 8 ball qo'ydim. 10 ballik baholash sistemasida 8 ball qo'yaman. Sabab asosiy taomda va teftirli sho'rvada kamchilik borligi uchun 8 ball qo'yaman. Lekin mendan xafa bo'lmasinlar, bugungi mehmondorchilik ajoyib bo'ldi. Men Ziyodaxonga 10 ballik baholash sistemasida 7 ball qo'yaman. Sabab salatga pishloq noto'g'ri tanlangan, teftir sho'rva biroz sho'r, hamda pomidor pastasi ko'payib ketgan. Asosiy taomda qiymali ko'pchilik sho'r bo'lib qolgan. Shuning uchun 3 ball ayirishga qaror qildim. Bugungi mehmondorchilik menga juda ham yoqdi. Bizlarni chiroyli kutib olishdi. Ularga alohida rahmat aytaman. 10 balli baholash sistemasida men 7 ball qo'ydim. Sababi salatda mayonezi ko'p bo'lib ketgan, suyuq taomlarida tomati bilan tuzi ko'p bo'lib qolgan, asosiy taomlarida ham tuzi sal baland bo'lib qolgan. Shuni hisobida men 7 qo'ydim. 10 balli sistemada o'zimga 9 ball qo'yaman. Teftir sho'rvadan qo'ynim to'lmadi. Shuning uchun 1 ball oldim o'zimdan. Qaysi taomni tanlashga qiynaldingiz? To'g'risini aytsam, bugungi taomlarni hammasi menga yengillik bo'ldi. Hali tayyorlab ko'rmagan edim. Birinchi marta tayyorladingiz hammasini? Hammasini birinchi marta. Bitta teftir sho'rvani tayyorlab ko'raman. Qolganini endi birinchi marta tayyorlab ko'rishim. Juda ham yaxshi, juda ham hammasi chiroyli edi menimcha, ko'rinishi ham, mazasi ham. Juda ham yaxshi. Men esa bugungi 4 xil taom uchun, kular yuzli bo'lganingiz uchun, shunaqa chiroyli dasturxon uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Taomlaringiz ajoyib edi, menga juda ham yoqdi. Bundan keyingi hayotingizda omad va baxt tilab qolaman. Hech ham xafa bo'lmang, har doim kulib yuring. Azizlar, sezib turganingizdek, bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Har doimgidek ketaman, yana bir kunga xayrlashamiz. Ertaga ko'rishguncha deb qolaman. Har doimgidek oilangizga xotirjamlik va tinchlikni tilagan holda. Buguncha xayrlashamiz. Bir daqiqa. Esimdan chiqibdi-ku. Xo'sh qizlar, ertaga bizniki xonadondamiz. Ertaga meni xonadonimda mehmon bo'lasizlar. Ertaga siznikida mehmondamiz. Va hayyu hang deb qatga ketyapmiz. Chorvoqqa. Chorvoqqa. Uyda bas sen bormi?
Bor. Muzumor kelasizdan. Ertaga bizda juda ham qiziqarli kun bo'ladi va biz ertaga chorvoqqa mehmondorchilikka yo'l olamiz. Ertangi kun mana uyimda qizlar mehmon bo'ladi. Ularni chiroyli kutib olaman degan umiddaman. Hayajonlarim yo'q. Hozircha esa xayrlashamiz azizlar. Xayr, salomat bo'lishga majbursizlar. Sog' bo'linglar. Bugungi kun juda ham ajoyib bo'ldi, qiziqarli. Bu ko'rsatuvda birinchi marta qatnashganim uchun hayajon bosdi. Kadr ortidagi jarayonlar, operatorlar hammaligiga rahmat aytaman. Ular qo'llab-quvvatlashi bilan ishimni tezroq yakunladim. Ularga kattakon rahmat. Kadr ortida meni qo'llab-quvvatlagan yaqinlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Yana shunaqa syomkaga taklif qilganda yanada yaxshilab tayyorgarlik ko'rib qatnashardim.